Bolalar, mana boshladik. Direktor Xo'ska 3-qismi. Direktor boshlandi. Sanabdi, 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 sanabdi. Bolalar, bu 3-qism. Barchaga assalomu alaykum. 3-qismda xush kelibsizlar. Biz срочно shoshilganimiz uchun 3-qismini olib yubordik. Mana bolalar, bu 3-qismi. Bular o'tgan safar bitta sichqonni o'ldirib qo'ygandi bular. Bitta sichqon akamiz o'ldirib qo'ygandik. Uka, to'g'ri to'g'ri ber. Skalpel, skalpel, Nar tarafda, nar tarafda. Bandage bering. Skalpel kerak menga. To'g'ri, to'g'ri. Bu to'g'ri. O'ldirib qo'yma yana. Bu kerak. Qaychi, qaychi. Aka. Nechta? Oho, ikkita katta dori. Yana bitta. Endi anavi yurak, yurak, yurak. Yurakni bering. Yana bitta ber. Oh, ana bular dori bular. 9 minut qo'yganda bo'lur. 9 minut qo'yganda hammasi musibat aylaveramiz. Bular ukamlar juda katta operatsiyadan chiqdi. Evet. Akamiz qilamiz. O'ynat bachara. Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Elektroshok bilan kelyapti. Qani elektroshokim? Qani? Ha, bu ko'piga bo'lib qo'yganmiz. So'raydi bitta. 200ga sizni. Burini ustolda o'tirganlarni tugatirki. Buni kesin. Operatsiya qilmaysan. Kishisini banana yoqmayapti menga. Ha. Ha. Давай 8-xona. Ha, 8-xonagami? Bilmayman qaysi xonaga. Tez borib. 6-xona deyapti. Yo'q, 5-xona yo'q. 2-xona bolalar miyalari ishlasin. Tez olamiz. Kirgan anani so'ramiz. Uka, bossan. Auch qilinglar, pulni auch qilsin, auch. Böyle ketdik. Ular kech soat 1 demayapti. Kechqurun soat 1. Hozir ham baqirishga iloji yo'q, soat 1 deyapti. Soat 1da o'ynayapmiz bolalar. Shunga yarasha bola kechasi uxlamaganimizga yarasha поддержка qilib qo'yinglar. Iltimos sizlardan. Mana bolalar ham. 8-xona operatsiya xonasi. Mana operatsiya tayyorlaninglar. Ha, operatsiya xonasi. Ketinglar, ketinglar. Akajon, bunaqa qizil chiqar-ku bolalar. Shunday bo'lsanglardan bunday bersalaring bo'ldi, og'rimaydi. Keyin nima bo'lmayapti? Berilmayapti. Aka, ko'pay bering. Aka, ko'pay bering. Operatsiya qilinglar, bo'lar. Tepaga qaramasdan operatsiya qil. Yig'lama, nima yig'layapti bu bolalar? Nimaga? Bilmayman, nima gapida yig'layapti? Ko'zdan yig'layapti. Tepadagi uka davola tepadagi ko'zda. Balki kattasidir. Ko'z uryapti. Tepadagidir. Yo'q, yo'q, nosim. Benim jonim 30. Ana. Nimadir chiqdi. Berdingizmi? Endi urmayapti mana. Qaranglar. Qaranglar, uryapti. Yo'q desin. Sen nima yig'laysan bu o'yinda asab ketiga? Ha? Endi bu Nimaga endi? Mana yo'q bo'lsin bu. 100 minutdan keyin yo'qoladi. Qachon yotadi endi bu? Eshikni ochib qo'yaylik, yordam so'rasa boramiz. Qo'l Miyav deydi. Qo'l yo'q keyin. Meni keyin 5 minut qolsa. Miyav deydi. Ketib qolamiz. Topsa yana tekshir. Miyamni kam 23. Men oldim. Bolalar, mazza qildimki. Kayf qilmadingmi? Men olaymi? Qomatmaydi ekan. Yo'q, boyga to'kirdingizmi jimutiri? Siz ham buni men elektroshok bilan urdingizki jimutiringiz tamom. Mayli bolalar, olsin. Tez bo'ling, osas o'yin. Mana kim bo'q to'kib ketdi yana? Buqura. Bilchillatib tushib ketgan. Bilchillatib qo'yib qo'ying. Nimaga? Men o'lmadim. Nima bo'lmayapti? Hozir qaytdim bo'lmasaga. Agar deysiz, bu mana uni olsa, oy, mana uni olasiga keltirishyapti. Oy, oy. To'kilib turib keladi. Uka bor meni tirishayotgan. Meni to'kirmaysiz aka. Olmadim. Bo'pti, to'kirtiringlar, tez keyin mana bo'pti to'kirtiraylik. Aka tez keyin. Qaysiga? Qaysiga? Bo'qqa yo'q. Yo'q, yashil bo'qda aytyapti. Ana uni aytmayapman. Ana u yerda elektroshot bilan uraylik, 8-xonaga boramiz birdan. Ur sen o'zing. Ana u ustolda o'tirganlardi. Men Mana endi ana aka ko'zingiz bor-ku. Endi qizil ana bu qochib ketadi. Elektroshot bilan uray men. Maylimi aka? Birdan o'g'iraman. Tayyorlansin, hammasini ol. 1 Urma, urma. Shazag'may. Shazaqmay endi 8-xonaga qarashingizdan. ketamiz. 8-xonaga ketamiz. Ha? Bir xil 8, bir xil 8 bir. Boshqa joyga ekan-ku. Ye, 8-xona. 8-xona. 7, bu 7-xona rosa qiyin, rosa qiyin joy. Mana bolalar 7-xonaga kelib qoldik. Bolalar, qanalim tez avchinga qil. Nima gapirmaydi? Osma qiling, osma. Zavli ekan bu. Ouch dema. Osma qiling. Osma. Mana buni ustol tagida. Bolalar mana shu qizilni bosmasligimiz kerak. Agar qizilni bossak bitta bo'lib ketamiz bolalar. Mana yetti. Yey, yey, yey. Nihoyat, nihoyat, nihoyat. Nima so'raydi? Nima so'raydi? Mana bu deraza yopib qo'yaylik. Muhammad 20%, 20. Kim ko'rmasin bolalar. Yopayman o'zi ko'rinib qolyapti. Qani Ustiga chiqib qilish Bo'l, topshir. Ustiga chiqib qilamiz, qolamiz. Bo'stalar ustida. Yo'q, bolalar yomon chiqdilar lekin. Tezli narsa olib kel. Katta bandaj, katta bandaj bolalar. Katta bandaj. Hozir Dexter keladi. Qarab turing. Birdan uyga ham ketishimiz mumkin. Maydasi. To'rtinchisi meni keldik bolalar. Keyin mana bu to'g'ri. Shumidi bolalar? Menimcha shu bilmadik, o'tsin yana bir. Keyin mana bu edi, miyamda qo'ygan shu. Bolalar boshqasi bo'lishi mumkin lekin bu. To'g'ri bolalar, bitta miya ko'rasiz, miyani. Miya bu aql bu. Ichidan bilib gapiradi, lekin ana savol bersa bilmaydi. Qoldimizda. Men bor tez kofe ichaman. Aka kofe ichmadingizmi? O'z ko'tingizga beraman. Lekin miyang nechi? Qayerda? Meniki 18. Qayerdasiz aka? Nechinchi xonadasiz? Ay, taniyman. Ichkarida. Ay. Böyle ket. Elektr keldi yo'q. Ketyapti bittasi. Keyin qayerdan Ya bilyapti? mana bu ketdi 8-xonadan. Davolanib, o'zi davolanib ketdi. O'zi davolanib. Ha? 6-xona deyapti kimdir. Ye, tez eshiklar yo'q deyapti. Qochyapti bu eshiklar yo'q Ha, Kelyapti kimdir. Hozir katta bemor keladi bu yoqdan. Voy, bile, nechta qarang, mingta odam ketiladi. 1, 2, 3. Voy, bile, nechta odam? Qarg'alarni boring. Javob bilan Qarg'alarga qarang, zo'r. Muncha o'lib qolgan bular. Tez au. Bosib chiq, bo'lma ustidan hammasini. Bu nima ekan? Tez bo'l, anavilar qara. Akasi tez topshirgan uni. Tez malikda qilayotgan. Ya bu ketdi. Mana shuni yo'q qil. Siz qarang. Men böyle mana ketdi o'zi даже. Bolalar kalamiz ochib qoldi, nima bo'lyapti dedi. Mana yoqda o'lgan odamlar. O'lib qoldi. O'lgani yo'q, yotibdi qizim. Ko'zi ikkisi. Voy bala. Qalamcha. Mana bu. Keyin qaysi mana ba'zi ichida bolalar Bilmayman, bor qarachi. Doktorlar Ha, bola. Ay, bo'l. Qaysi ko'z dorimi amana. Ben nihoyat endi. Cho'p qolganlarga bir. Yana nima qilish kerak? Qaysi? Qaysi? 8ga. 8da. Aka 17 qoldi. 8 o'qisa operatsiya qilibsanmi? Ha, 12 qoldi, o'zi boradi. Go'sht ol. 11 sekund qolganda bolalar ham Bolalar ko'ryapsizlarmi? Yo'q, bolalar juda qiyin. Bola hozir narxlarni ham davolab kelaman men. Men mana yoqdagilarni ko'raman, mana yoqdagilar qilyapman men. Hozir ishim bor meni. Ishim ko'p meni. Yomon chiqdimi? Hozir. Ana, shuncha odam. Tez ana ko'z dorini Evet, bu qarolmi? Ko'z dorini, uka Muhammad qarolmaydi. O'lib qolaman. O'ldi qo'y joni. O'zim qarayman. O'lyapti, o'lyapti. Kim? Kim? Ya kimdir yo'qdi. O'lib. Mana buni yo'qotdi. 6-xonada. Ular smena ko'paygan sari monstrlar ham ko'payib boryapti, bolalar. Ana yopib qo'yaylik, maxluq ko'rib qolsa o'ldiradi bizni. Turdi, oy bu. Shuydi. Sasib nima o'qidingizlar? Top-toza xonada. Kimdir o'sirdi. Akajon bo'ldi. Bo'ldi. Ha, olib kelsiz-ku. O'zim voy bola. Qarri qochaydigan qilaman. Böyle bolalar 4. qismni olishimiz uchun like va podpiska bosishni unutmanglar. Bolalar 10 ta podpischiga, 15 ta podpischi bo'lsa, 50 ta hammasi 50 talar like yig'salaring 4. qism, 5. qismlardan aniq chiqaramiz bolalar. Albatta sizlar obuna bo'linglar. Biz sizlar bilan Shahzoda Muhammad har xil o'yinlar, yana yangiliklar qilib turamiz. Har xil PUBG, buni PUBG ham o'ynaydi. Muhammad ukam PUBG akkaunti ham bor, PUBG ham o'ynaymiz. Sizlar komment yozinglar, yana nima o'yinlar qoldirishlarimizni yozib ketsalaring, biz o'ynaymiz. Bolalar meni PUBG akkauntimda 21 oddiy 20 bolalar shunga yarasha like bosinglar. Hozir 21 ta like yig'salaring, agar men 21 ta like yig'salaring, men 31 akkaunt yig'ib beraman sizlarga. Donat qo'raman sizlarga. Bo'ldi bolalar, xayr. Ko'rishamiz.